Assalamu alaikum, assalamu alaikum aziz YouTube tomoshabinlari. Sizler bilan har doim gidek Kamina Boz vlogimiz. Azizlar, bugünkü sizlarga yetkazadigan yangiligim desan ham bo'ladi. Alloh mo'jizasi desan ham bo'ladi. 2020-yil 28-iyunda Qirg'izistonda Alayda qor yog'di. Agar buni ko'rganlar bo'lsa, ko'rdinglar, ko'rmaganlarga men bu videoni qo'yib o'taman. Nimaga bu ajablanarli yeri ham yo'q, chunki Alloh subhanahu va taoloning qudrati cheksiz. Sizlarga shu haqida ozgina qisqacha video qilib tayyorlab o'tdim. Yoqqanlarga bo'lsa like, o'z fikrlaringizni bunga nisbatan fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Kanalda biz videoni ko'ramiz azizlar. Qani ketdik. Bugun 28-iyun. Qar javotat tog'i bizde. Alay rayon Sartosh. Aylı. Qandaysizlar? We'll be right back.